Birgina ehson, do'stlar, mana shu bolani hayotini saqlab qolishi mumkin. Bugun siz ko'rayotgan mana shu bola, ko'ryapsizlar, o'simta bilan kurashyapti. Mana yelkasidagi hozir mana shu Usmonni o'simtasi позвоночник ini, o'sha umurtqasini qiyshayishga olib boryapti. Qo'lidagi, mana ko'ryapsizlar, judayam mana ishib ketgan bu qo'li. Bu ham hozir aytmoqchimanki, juda tezlik bilan operatsiya qilish kerak. Mana qarshimda onalari turibdilar. Onalari, yana ikkita farzandingiz bor bundan tashqari, lekin xo'jayinlari yo'q, xo'jayinlari tashlab ketgan ekanlar, boladan xabar olmaydilar manimcha. Va do'stlar, bilasizlar, endi bir kishiga, bir ayolga bu judayam qiyin, lekin hammamizga bu oson. Chunki necha million odam ko'ryapti, arzimagan o'sha 1000 so'mdan deysizlarmi, 10 000 so'mdan deysizlarmi, agar sizlar ehson qilsanglar, do'stlar, hammamizni Olloh ehson qiluvchilardan qilsa avvalo. Turkiya va Hindiston hozircha aniq bir qarorni aytolmayapti. Sababi qo'lida biroz murakkabligi bor dedi. Chunki bu limfangioma, ya'ni o'simta 500 dan ortiq qo'lida tarqab ketgan. Shu muskullarning orasida, tomirlar orasida. Shu sababli yelkadagisi uncha qiyin emas deyishyapti, lekin qo'lidagisi biroz qiyinroq. Manimcha, hammamizni bir tanishimiz bor, hani mablag'i bor odam, shularga jo'natib qo'yinglar, do'stlar, Alloh.